Birinchi raqam O'tkir Yusupov. Number two. Ikkinchi raqam Abduqodir Husanov. Number three. Uchinchi raqam Hoji Akbar Alijonov. Beshinchi raqam Rustamjon Ashurmatov. Number seven. Yettinchi raqam Otabek Shukurov. Number nine. To'qqizinchi raqam Odiljon Qamrobekov. Number 10. 10-raqam Jaloliddin Masharipov. Number 14. 14-raqam Eldor Shomurodov. Number 18. 18-raqam Abdulla Abdullayev. Number 22. 22-raqamda Abbosbek Fayzullayev. The substitutes are zaxira futbolchilari. Number 6. 6-raqam Akmal Mazgaroy. Number 8. 8-raqam Jamshid Iskandarov. Number 11. 11-raqam Ruslanbek Jiyanov. Number 12. 12-raqam Abduvohid Ne'matov. Number 13. 13-raqam G'olib G'aybullayev. Number 15. 15-raqam Dilshodjon Komilov. Number 16. 16-raqam Botirali Ergashev. Number 17. 17-raqam Bobur Abduxoliqov. Number 19. 19-raqam Zafar Murod Abdurahmatov. Number 20. 20-raqam Hojimat Erkinov. Number 21. 21-raqam Abdurauf Buriyev. And number 23. 23-raqamda Ibrohim Halil Yo'ldoshev. The head coach of the team, Jamoa.